Siz Fakt 24 dasturini tomosha qilyapsiz. Innovatsion rivojlanish vazirligida O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi paxtachilik kengashining birinchi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Ushbu kengash paxta hosildorligini oshirish bo'yicha yangi tizimni joriy qilish maqsadida tashkil etilgan va paxta yetishtirishda fermer va klasterlar eng ko'p duch kelayotgan muammolarga ilmiy asoslangan holda chora-tadbirlarni ishlab chiqadi. Iqlim va harorat o'zgarishlariga mos, shu bilan birga hosildor va ertapishar. Bir so'z bilan aytganda eng zamonaviy yangi navlarni taklif etadi. Kengashning asosiy vazifasi klasterlarga hududlar tuproq iqlim sharoitlariga mos keladigan g'o'za navlarini ekish va urug'larni ko'paytirish, mineral va organik o'g'itlardan foydalanish, g'o'za kasalliklari va hasharotlarga qarshi kurashish bo'yicha samarador preparatlarni qo'llash hamda paxtachilikda suv va resurs tejamkor texnologiyalarni joriy etish bo'yicha har bir hudud sharoitidan kelib chiqib ko'rsatmalar tayyorlaydi. Rejaga ko'ra paxtachilik kengashi faoliyati 13 tumanda, ya'ni hosildorlik past, yerining unumdorligini ko'tarishga muhtoj hududlarda yo'lga qo'yiladi. Ushbu tumanlarda amalga oshiriladigan paxtachilik yo'nalishiga oid loyihalar ro'yxati ham yig'ilish davomida tasdiqlangan. Birinchi navbatda o'sha paxtachilik kengashi respublikamiz hududlari bo'yicha har bir viloyatdan alohida tanlab olingan 13 ta tumanda paxta ekilishi ko'zda tutilgan 127 ming gektar maydonda paxta navlarini eng maqbul tarzda joylashtirish, bunda o'sha ana shu hududlarni tuproq iqlim sharoitini, ya'ni tuproqlarni agrofizikaviy, agrokimyoviy va mikrobiologik holatini chuqur tahlil qilgan holda klasterlarga paxtachilik kengashi tomonidan ko'rsatmalar ishlab chiqiladi. Mana shu 13 ta tumanga tarkibi 10-12 tadan iborat ishchi guruhlar tashkil etildi. Ana shu tanlab olingan alohida tumanlar bo'yicha paxta ekilgan maydonlarni birinchi navbatda to'liq inventarizatsiyadan o'tkazadi. Shuningdek, paxtachilik kengashi o'z faoliyatini doimiy ravishda ana shu hududlarda ishlanib borishi, ishchi guruhlar va boshqaruv guruhi bilan birgalikda mana shu tanlab olingan tumanlarda paxtachilik sohasida qilinayotgan ishlarni doimiy ravishda tahlil qilib, o'rganib borib va bu bo'yicha har oyda O'zbekiston Respublikasi prezidentiga alohida tahlili axborot kiritib boriladi. Paxtachilik kengashi uni ishchi guruhlari boshqaruv guruhiga 190 nafardan ortiq mutaxassislar bevosita biriktirilgan. Ularga paxtachilik kengashi tomonidan alohida oylik maoshlari ham tayinlandi. Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan o'sha ilmiy tadqiqotchilarga davlat buyurtmasiga muvofiq bajarilgan va hozirda amalga oshirayotgan umumiy qiymati 81 milliard so'mlik 69 ta ilmiy loyihani ham ana shu tumanlarga va tumanlardagi klasterlarga biriktirdik. Va bunda mana shu ilmiy loyihalarning eng muhim natijalari ana shu klasterlarga hududdagi paxtachilik faoliyatiga bevosita joriy etib boriladi va bu joriy etish natijalari kengash tomonidan muntazam muvofiqlashtirib boriladi. Shuningdek, ushbu alohida tuman tanlab olingan tumanlarga biz nufuzli xorijiy ilmiy markaz va universitetlardan 30 nafardan ortiq xorijlik mutaxassislarni ham jalb qilib biriktirdik. Nav joylashtirish, har bitta navni o'sha navdorlik standartlari asosida ekish tajribasiga ega bo'lgan amaliyotchi mutaxassislar ham bor kengash tarkibida va bu kengash nafaqat mana shu ilmiy xodimlar, balki amaliyotchilar, nufuzli xorijiy mutaxassislar tarkibida iborat bo'lgan katta bir jamoa shakllangan.